Yo tarix yozamiz, yoki tarixga aylanamiz. Assalomu alaykum. Siz aldingiz? Ha, dahol. Qayerdansiz? Qibraydan. Qibraydan. Dahol. Hop. Bizning kompaniyani xaridori bo'libsiz. Qanaqa qulayliklarni ko'rdingiz? Ma'qulmi? Ma'qul. Xudoga shukr, mana muddatini olib kelishdimi? 28-kun olib kelishdi. Zo'r. Narxlari ham? Narxlari ham zo'r. Hammasi juda ham ko'p anaqalarni qarab yemanasiz sizlarni anaqalarni tanlash. Inshaalloh hozir bizning Abir Motors kompaniyamiz yana kengayib boryapti borgan sari. Endi sizga AMG mashinalarni ham olib kelib berish imkoniyatimiz bor. AMG mashinalar. Bu nima degani? Mercedes'da AMG deydi. Siz buyurtma berasiz. Baloni bunaqa bo'lsin, rangi bunaqa bo'lsin, kompyuteri bunaqa bo'lsin deysiz. O'shanga yarasha qilib berishadi. Otingiz nima? Davron. Davron ukamiz mana BYD Son Plus mashinasini qabul qilyaptilar. Muborak bo'lsin. Rahmat. Yaxshilikka mining. Inshaalloh bu davernismi? Shu fakturasi. Ha. Shu fakturangiz. 10 kun ichida nomer taqib olasiz, egaga borasiz. Muborak bo'lsin. Bir kunda rastlamoshkalarni o'zimiz qilib. Bu elektr bo'lganiga rastlamoshka sotsoq ham shu bularni. Ancha qulay bo'ladi. Bu buyalar qarindoshlar. Maşallah. Qarindoshlar ham tabrik uchun kelishgan. Xursandchilik. Ilgari zamonda ot bo'lardi. Ot bo'lsa, bir odamning oti bo'lsa, demak hamma narsaga tayyor degan. Hozir dushmanlarga qarshi ot bilan jang qilingan u paytda. Bugun endi bu zarurat bo'lib qoldi. Hamma odam ehtiyoj mashinasi bo'lsa, uzoqqa yaqin bo'ladi. Qarindosh urug'larga foydasi tegadi inshaalloh. Yaxshilik bo'lsin, roddomga ham tezda olib borib keladi-da. Xursandchiliklarga mashinasi bor odamning xizmati ko'proq tegadi. Muborak bo'lsin. Xursand bo'ldik. Yaxshilikka mening Alloh taolo xayrlarni, barakotlarni bersin. Ba'zi asarlarda bor. Mashinani oyog'i barakali keldi deydi-yu o'zbeklarda. Bu hadislarda bor. Baxt 3 ta narsada deganlar. Bittasi ayolni barakasi bor, ikkinchisi uyni barakasi bor, uchinchisi markapi barakasi bo'ladi. İnşallah hayırlı bo'lsin. Muborak bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Sabrlilar.